Birinchi o'rin. Xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Navruzova Gulasal. Barakalla. Ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Bizdan so'rasalar yaxshi deb kimni, ustoz yaxshida. Otadek azizdir, otadek. Quloqchin, quloqchin ikkoviga ham. Ikki, mana ikkalasiga, oxirgi ikkitaga. Xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Amangeldiyeva Ayganim. Barakalla. Birinchi o'rin. Behruz ol. Sovg'alaringizni oling. Bunga ham. Otadek aziz. Bunga ham. Sizga velik beradi. Ustoz yaxshida, ustoz. Yo'q, yo'q, hammasiga, manikilar hammasiga uni quloqchin. Natasha, oling. Xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Saylubayeva Aysem birinchi o'rin. Nima qildim? Navbatimda taqdirlash. Taqdirlash bemalol, biz ketamiz hozir. Barakalla qizim, mashqalaringiz biram yarashibdi. Berkinbayeva Ayokuz ikkinchi o'rin. Qarsak eshitilmayapti. Qo'llab quvvatlaymiz. Mana ikkita bosh chekimniki, siznikimi? Nima qilib qo'shib ketdi? Birinchi boya kelmagan o'qituvchim nichilar. Xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Jetikbayev Ruslan birinchi o'rin. Keling bolam. Asal, bu yoqqa surilinglar qizim. Bu yoqqa surilinglar. Surilinglar. Behruzjon suril. Suril, suril. Bu yoqqa suril. Xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Damir ikkinchi o'rin. Amangeldiyev. Tugadi. Tugadi, tugadi. Yana bitta. Ozgina qo'llab turamiz bolajonlarni kayfiyatini ko'tarib. Tez polvon. Keling, o'tib olamiz joyimizga. Xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Nurmanov Asilbek birinchi o'rin. Barakalla polvon. Xo'p, xuddi shunday nominatsiya bo'yicha Zulfiqorov Humoyun birinchi o'rin. Barakalla o'g'lim. Keling. Chip, chip, chip. Chiroyli turib olamiz qatorga. Xo'p, xuddi shunday chempionimiz Saudova Balsaya. Молодец, g'olib. Oliy o'rin. Barakalla. Ustozlari bitta fotosessiya qilib olasiz.